Bu kameradan başlayalım mı? Assalomu alaykum, hurmatli dostlar. Registon telekanalida canlı efirimizni boshladik. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz hammamiz uchun mazmunli, maroqli, eng asosiysi foydali bo'ladi degan umiddaman. Xo'p, kamera ortida ukamiz Adhamjon, Abu Bakr Usturk yuqorida, u ham hozir tushib qoladi. Men bu ukalarimizni ham tanishtiray, chunki asosiy ishni bular qilishadi. Endi mavzuga o'tamiz sekin-sekin. Efirimiz jonli uzatilyapti. Albatta, buni eslatib qo'yishda foyda bor. Siz kommentariyalarda yoki fikrlaringiz bilan to'g'rirog'i efirimizda ishtirok etishni istarkansiz, mavzu ichkarisida bo'lishini sizdan iltimos qilgan bo'lardik. Siz yozayotgan narsalar va biz uni asosiy mulohazalarimiz so'ngiga yetgandan keyin albatta bir qadar siz aziz do'stlarimizdan kelgan mulohazalarga ham albatta to'xtalib o'tamiz. Yana bir bor eslataman, siz bildiradigan mulohazalar agar bugungi mavzu atrofida bo'lsa, nur ustiga alo nur bo'lardi. Bugun nima haqida gaplashamiz degan savol albatta o'rinli savol. Bugun yordamlashish haqida gaplashamiz. Atrofga agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, har bir mavjudot bir-biriga yordam beradi. Hamisha bir-birini qo'llab-quvvatlayotganini guvohi bo'lamiz. Albatta, buni ko'rish uchun biroz diqqat qilsak, o'shini o'zi yetarli bo'ladi. Endi birining ikkinchisiga yordam berishi uchun eng birinchi kerak bo'ladigan narsa nima? Bu iroda. Agar biri boshqasiga yordam qilishni iroda qilmaydigan bo'lsa, maqsad qilmaydigan bo'lsa, bu yordam hech qachon amalga oshmaydi. Bu birinchi shart. Endi ikkinchi sharti qaror. Irodani o'zi yetmaydi. Endi qaror berish kerak. Endi uni qadamini tashlash kerak bo'ladi yordam berish uchun. Qarorni o'zi ham yetmaydi. Endi kuch qudrat kerak bo'ladi uchinchisi. Imkoniyati yetarli darajada bo'lish kerak birini boshqasiga yordam berish uchun. Men ko'zimni kameradan olib qochsam ajablanmang, chunki Adhamjon, bu kamerani ochib ko'rsatamizmi tomoshabinlarimizga? Butun jarayon mana ko'rsatyapti Adhamjon. Bu tomonlarni ham ko'rsating. Endi qanaqa bo'lyapti bu efirlar degan tomoshabinlarimizda nima bo'layotgan bo'lishi mumkin, savol bo'layotgan bo'lishi mumkin-da. Ya'ni mana bu narsalarning hammasi ham ozgina vaqt oladi, ozgina kuch oladi, ozgina e'tiborni oladi. O'shaning uchun biroz chalg'isam, boshqa narsa bo'lsam, aybga buyurmaysiz. Demak, xullas kalom, do'stlar, kuch qudrat kerak bo'ladi dedik. Birinchi nima kerak bo'ladi dedik? Iroda kerak bo'ladi. Keyin nima kerak bo'ladi dedik? Qaror qilish kerak bo'ladi dedik. Va uchinchisi endi kuch-qudrat kerak bo'ladi. Ana endi bir odamda kuch-qudrati bo'lmasa ekan boshqasiga yordam bera olmaydi. Endi asosiysiga yetib kelamiz. Yordamga muhtoj odamni taniy olish ham bizdan nima talab qiladi? Ilm talab qiladi. Yana nima talab qiladi? Farosat talab qiladi. Endi nima bo'ldi? Iroda, keyingisi qaror, keyingisi kuch-qudrat, undan keyingisi nima bo'ldi? Taniy olish, ilm, farosat.
Endi jisman kerakli bo'ladigan narsalarni aytmayapman. Qo'li kerak yordam berish uchun, ko'zi kerak, qulog'i kerak, ha? Hattoki atrofga qaraydigan bo'lsak, endi ajablanadigan narsa bir-biriga yordam qilayotganlar ichida irodasi borlar bor. Ya'ni iroda qila oladiganlar biz insonlar. Endi irodasi yo'qlar va hatto hayoti yo'qlar ni bir-biriga jonsiz narsalarni bir-biriga yordam qilayotganiga guvoh bo'lamiz. Bunga qanday nima qilamiz? Ya'ni buni nima, turtkisi nima? Bir-biriga yordamga shoshilayotgan mahluqlarning hammasini ham irodasi yo'q, qudrati yo'q. Hammasi ham eshitish, ko'rish qobiliyatiga ega emas. Yana aytdik, hatto ba'zilarining hayoti yo'q. Ular qanday qiladi bu ishni? Demak, bu ishlarni barchasi o'z-o'zidan sodir bo'lmaydi. Hech narsa o'z-o'zidan bir manzildan ikkinchi manzilga kelmaydi. Hech narsaning qalbiga bir istak paydo bo'lmaydi. Demak, ularni bir-biriga yordam berishga, ko'maklashishga, suyab turishga undayotgan bir qudrat bor. Bir zot bor. Endi deylik, koinotdagi barcha jonli mahluqotlarni bir tarafga jamlasak, ikkinchi tarafga hayoti yo'q, jonsiz, qudratsiz, irodasi bo'lmagan, bizning nazdimizda irodasi bo'lmaganlarni ikkinchi bir tarafga saflasak. Shuursiz, irodasiz, qudratsiz bir borliqlarni yaratilgan narsalarni ikkinchi tarafga fikri, qudrati, aqli bo'lgan, ya'ni biz insonlarni boshqa bir tarafga. Bunday holatda boylik egasining kambag'allarga, kuch-qudrati borlarning nimaga zaiflarga yordam bergani kabi hayot sohiblarining hayot sohibi bo'lmaganlarga yordamini talab qilsak. Har doim qudrati bor odam qudrati yo'qqa, kuchsiz kuchli kuchsizga, boy kambag'alga, imkoniyati bor imkoniyati yo'qqa har doim yordam qiladi. Biz inson olarak bizda bu qudratlar bor ekan, aql, zakovat, kuch hammasi bor ekan. Bizdan pastdagi darajada kim bo'ladi? Bizda yo'q narsalar, aqli, zakovati yo'qlar. Ular nimalar? Jonsiz narsalar. Biz ularga yordam qilishimiz kerak bo'ladi. Lekin qarasak atrofimizga, buni tamoman aksini guvohi bo'lamiz. Biz ularga hech bir shaklda yordam qila olmaymiz, lekin ular bizning hayotimizda ularning o'rni ko'p. Masalan, oddiy bir bulutni oling. Biz uchun bulut kim? Nima? U jonli mi, uni aqli bormi? Yo'q deymiz. Lekin u nega bizni qaqragan yerlarimizga suv olib kelib to'kadi? Nega vaqti soati kelganda chanqagan bir mavjudotlarga suv yetkazadi? Uni bu qaysi aqli bilan qiladi? Biz uni aqlsiz, jonsiz deb bilamiz. Demak, uni bu bulut buni aql bilan qilmaydi. Iroda qilib shu odamzodga suv yetkazay, bormay qolsam chanqab o'lib ketmasin bularni hammasi, qirilib yo'qolib ketmasin deb fikrlab o'zaro qilmaydi bu ishni bulutlar. Yoki katta-katta o'rmonlar bor, Lars von Trierni Manderley, shunaqa mudat ham Manderley degan bir filmida ozodlikka chiqqan qullar hammasi o'zi uchun uy qurmoqchi bo'ladi. Va uy qurish uchun ishlatiladigan yog'ochlarni to'g'rida
ular yashaydigan qishloqni ro'parasida turgan o'rmondan kesib kelishadi, o'rmonni kesishadi. Va ularning tirikchiligi paxta ekib tirikchilik qilishadi. O'sha yili ular hammasi ochlikdan barbod bo'lishadi. Nega? Chunki u o'rmon ularga keladigan, qishda keladigan sovuqlarni, bo'ronlarni, shamollarni to'sib turganda ular u o'rmonni kesib o'ziga uy qildi. Va nobud bo'lishdi. U o'rmonni kim o'sha yerda barpo qilgandi? O'rmon emas, tog'larni kim barpo qilgan? Nega unday joylashgan o tog'lar? Ularni bizning hayotimizdagi o'rni, vazifasi qanday? Ularga bu vazifani kim berdi? Ular hammasi o'zini aqli bilanmi qilyapti bu ishlarni? Masalan, chumolilar. Chumolilar odamzoddan keyin chorva bilan shug'ullanadigan. Qarang, chorva bilan shug'ullanadigan deyapman. Chumolini chorva bilan shug'ullanishini tasavvur qilasizmi? Chumolilar bo'yinlarida bitlarni olib yuradi. O'zlarining bitlari bor. Ular nima qiladi? U bitlarni xuddi odamzod qo'yni boqqanday boqadi. Qo'yni boqqanday boqadi va masalan deylik, yomg'irlar bo'lib qolsa, ular bitlarni hatto o'tlatadi. O'tlatar ekan daraxtlarni o'sha shiralariga borib nima qiladi? O'tlatadi. U bitlar o'tlar ekan o'zidan nektar chiqaradi. U nektardan chumoli oziqlanadi. Yomg'ir yog'ib qolsa, o'z bitlarini yomg'ir tegmaydigan barkni ikkinchi tomoniga yana ko'tarib o'tishadi. Buni qanday qiladi? Nima uchun qiladi? Buni chumoliga kim o'rgatdi? Biz endi qo'y boqsak, u qo'ylarni o'tlatamiz, go'shtini yeymiz, terisidan foydalanamiz, boshqa. Bizni aqlimiz, zakomiz joyida. Alloh bizni shunday yaratdi, aqlli qilib. Chumoli qanday qiladi bu ishni? Chumoliga kim o'rgatdi buni? Yoki bo'lmasa, masalan, daraxtlardagi tomirlarni olaylik. Ularning nechta vazifasi bor? Daraxtdagi tomirlarda ikkita vazifasi bor. Birinchisi, daraxtni sobit ushlab turish tuproqda. Tuproqqa kiradi va daraxtni shamollarda, bo'ronlarda, to'fonlarda, zarbalarda yiqilmasligini nima qiladi? Ta'minlaydi. To'g'rimi? Endi ikkinchi vazifasi, u daraxtga kerakli o'g'itlarni tuproqdan olib daraxtga beradi. Daraxt undan unadi, barg chiqaradi, gullaydi, novdalaydi, meva tugadi. Juda ham yaxshi. Endi tropik o'simliklar. Deylik, archalarni, ya'ni nayzasimon o'simliklar. Tuproqda kislota ko'p bo'lganligi uchun ildizlar kerakli moddalarni tuproqlardan ololmaydi. Mana shu paytda zamburug'lar yordamga keladi. Zamburug'larni nima qiladi? Zamburug'ga kim aytdi u yerda yordam berish kerakligini? Zamburug'lar o'sha igna yaproqli daraxtlarni tomirlariga yopishib olib, ularni kerakli moddalarni ularga yetkazib beradi. Igna yaproqli daraxtlar ham o'z o'rnida ularni yaxshiligiga javoban zamburug'lar uchun kerakli bo'lgan glyukozalarni taqdim etadi. Bitta savol. U zamburug' archa daraxtida kislota bilan bunday muammo paydo bo'lganini qayerdan bildi? Albatta, buni bilish mumkin emas. Bilishlik ilm sohibi bo'lganlarga xos xislat, to'g'rimi? Ya'ni bizga, insonlarga. Zamburug'da ilm bormi? Zamburug'da ilm yo'q. Mayli, ilm bor deylik zamburug'da. Ammo yordam qilish uchun ilmni o'zi yetmaydi, marhamat
kerak? Zamburug'dan marhamat qayerdan paydo bo'ldi? Biz boshida esladik-ku. Farosat qayerdan paydo bo'ldi? Shu archaga shu yordam kerakligini u qayerdan bildi? Qarang, qayerdan qayerga kelyapmiz. Yoki zamburug'lar cheksiz marhamat, marhamat sohibimi? Ya'ni buni qanday tushunish mumkin? Mayli, zamburug'ni ilmi, marhamati ham bor deb qabul qilaylik. İldiz bacara olmayotgan ishni, shu katta bir daraxtni ildizi bacara olmayotgan ishni zamburug' qanday bajardi? Ya'ni daraxt uchun kerakli bo'lgan barcha moddalarni zamburug' qayerdan qanday qilib ishlab chiqaryapti? Qiziq mı? Masalan, menga juda ham qiziq. Masalan, bir-birimizdan so'radik, so'rasak-da, siz mendan so'rasangiz, men sizdan so'rasam. Archa daraxtiga qanaqa moddalar kerak, uni yaxshi o'sishi uchun deb bir-birimizga savol bersak, biz aqlli odamlarmiz, ilmli odamlarmiz, eng kamida maktabda biologiya fanlarini o'qiganmiz, geologiyani, biologiyani, fizikani, matematikani o'qiganmiz. Bir qadar bo'lsa ham bilimimiz bor. 11 yilda nimadir egallaganmiz-da. Lekin archa daraxtiga qanaqa moddalar kerakligini bilamizmi? Bilmaymiz. Men bilmayman. Zamburug' qayerdan biladi? Eng qizig'ini aytaymi? U yaxshilikka yaxshilik bilan, yordamga yordam bilan javob berish kerakligini archa qayerdan biladi? Ular o'rtasidagi bu o'zaro kelishuv qayerdan paydo bo'ldi? Ular jonsiz, ya'ni jonsiz derkan bir shuursiz bir mavjudotlar, bir o'simliklar, ya'ni nabotot. Do'stlar, bu kabi savollarni juda ham ko'plab berish mumkin. Atrofimizda har kuni yuzlab bunday voqealarga guvoh bo'lamiz. Yuzlab bu kabi savollarni berishimiz mumkin o'zimizga. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yaratganni, Allohni rad etayotgan odam mana bu bugun biz aytayotganimiz, ya'ni hozirgi suhbatimiz 90% kinoyadan iborat bo'ldi, to'g'rimi? Mana shu kinoyalarni barchasini, barcha-barchasini qabul qilishga majbur. Aqlga sig'maydigan narsalarni qabul qilishga majbur. Allohning irodasi bo'lmasa qanday qilib u zamburug' u yerga boradi? Allohning irodasi bo'lmasa qanday qilib chumoli bit boqadi? Nega bit boqsin u? Do'stlar, suhbatimiz mana shu yerda ikkinchi qismiga o'tamiz. Men endi siz azizlardan kelgan mulohazalarga biroz vaqt ajrataman. Xo'p, salom aleyklar. Hammaga yana bir bor va alaykum assalom. Shunaqa gaplarding debdilar shunaqa. Hozir kechdan tomoshabinlarimiz ham bor. Registon kanalida eslatib o'taman, haftada bir marotaba mana shunga o'xshagan, bugungi mavzuyimizga o'xshagan mavzular atrofida siz azizlar bilan suhbatlar qilamiz. Balki tez orada qanaqadir bahslar ham qilishimizga imkoniyatlarimiz bo'lib qolar, texnik imkoniyatlar nasib bo'lsa. Demak, savol debdilar: Abdukarim aka, irodani mustahkamlash borasida maslahat bera olasizmi debdilar. Do'stlar, bu mavzuga tegishli deb boshidan kelishdik. Chunki hozir har tomonga qarab o'tlaydigan bo'lsak, asosiy maqsadimizni unutib qo'yamiz. Iroda haqida ham biror kun, biror alohida iroda mavzusiga to'xtalamiz va o'sha kuni bu masalalarni albatta biz efirdan keyin hozirgacha yozilgan fikr-mulohazalarni, kommentariyalarni hammasini o'qib chiqamiz, o'rganamiz, qaysi mavzularga kim qiziqyapti
ustozlarimiz bilan maslahatlar qilib, ana undan keyin biz o mavzular atrofida tayyorlanib, keyin biror bir jonli efirni albatta amalga oshiramiz. Xo'p. Hikoya bugun endi reklama bo'lib qoladi, endi mayli. Xizr Abdulkarim kanalida bugun yangi hikoya qo'yiladi, yo'ldagi odam kanaliga ham. Siz albatta tomosha qilasiz va maqbul bo'ladi. Bir maktubga javob berishga urindik bugun. Aslida bugungi suhbatimiz ham o'shanaqa maktublarga javob aslida. O'shaning uchun hikoya balki esimga kelib qolsa birorta qizig'i bugun ham bu efir so'ngida ham balki biror hikoya bilan tamomlarmiz. Xo'p, keyingi yordam so'rab kelgan odamga xo'p variantga mol berib 3 oydan keyin berganidan ko'prog'ini u odamdan qistab, uni yordam so'rab kelgan vaqtidan ham og'irroq qiynaganlar uchun nima deysiz? Fursatchilik emasmi? O'l bu kuningdan deymiz-da endi voy. Nima deydi? Haqiqiy. Nima deydi? O'zimizni gap. Boshqa nima deymiz? Bu kuningdan mana bizning qishlog'imizda shunaqa hol bo'lsa, bu kuningdan o'lganing yaxshi deydi. Ya'ni yashab nima qilasan shunaqa odam bo'lsang deganida endi jon qilib tushuntirayapman. Endi nima deydi? Shunaqa. Assalomu alaykum avvalo, rahmat hikoyalaringiz uchun. Meni qiziqtirgan narsa Xizr ma'nosi nima? Xizr bu ism, do'stim. Hidr bor, Xizr bor, ikkalasi ham bitta ism. Insonning ismi. Xo'p, keyingi savol, men ko'z yugurtiraman, demak juda savollar boshida men eslatuvdim. Mavzular, savollar mavzuga oid bo'lsin deb iltimos qilgandim. Balki kech kirganlar bo'lsa u murojaatimizni eshitmagan bo'lishlari mumkin. O'shaning uchun boshqa savollarni berishga berganlar, ya'ni. Xo'p. Aka-uka o'rtasidagi munosabatlar haqida. Yaqinda men yana bir reklamaga to'xtalib o'taman. Bugun reklamalar kuni shekilli. Registon kanalida Adhamjon bilan Ikrom Sharif yangi bir ko'rsatuv rejalashtirishyapti. Men ko'rsatuvga erkakcha gap deb nom berishlarini maslahat berdim. Bilmadim qanchalik qabul qilishadi, qabul qilishmaydi. O'zi haqiqatda to'g'risini aytsam, erkakcha gap yetmaydi-da. Biz juda efirlarda o'zimizni nima deydi? Odob bilan bir xil masalalar bir tarsaki bilan hal bo'ladi. Rostdan. Masalan, bir isyon qilayotgan yoshligidan kelib chiqib, isyon qilib, to'palon qilayotgan atrofiga o'zining ichidagi yiringini badbo'yini sachratayotgan odamni bir tasavvur ko'rish kerak bo'lib qolishi mumkin-da. O'sha foydaliroq bo'ladi. Ming maslahatdan bir musibat deydi-ku. Biz har doim hayotimizda ko'p kattalarimiz, ulug'larimiz bizga maslahatlar beradi hayotimizni tuzatish borasida yasharkanmiz. U maslahatlarni eshitamiz, lekin boshimizga tushmaguncha ularni birortasini qabul qilmasligimiz, amal qilmasligimiz mumkin ularga. Lekin boshimizga bir istirob kelishi bilan, bir dard kelishi bilan, bir musibat kelishi bilan buni darrov tushunib yetamiz. O'shaning uchun gohida endi bu bir hazil ma'nosida albatta. Uzoq-uzoq suhbatlardan ko'ra bir tarsaki masalani tezroq hal qiladi deb o'ylayman. Ham hazil, ham chin. Samimiy bo'lsangiz, bu gapni samimiy to'g'ri qabul qilasiz. Lekin bu gapdan bir kir qidirmoqchi bo'lsangiz, albatta, ya nimani zulmni targ'ib qilyapsizmi deyishingiz ham mumkin. Endi bu sizning ichingizdagi adolatga bog'liq. Assalomu alaykum.
yaxshi hikoyalar bo'lyapti debdilar. Alloh rozi bo'lsin. O kitoblar borasida ham alohida bir nima qilamiz. Hozir mavzuimiz nima edi? Mavzuimiz zamburug va archa o'rtasidagi nima edi? Har xil mavzularda fikr bildiring debdilar. Har xil mavzularda bir efirni o'zida fikr bildirish juda ham qiyin. O'shaning uchun har birta mavzuga alohida efir qilishga harakat qilamiz. Aytayapmanki, haftada bir marotaba Registon TV'da, YouTube kanalida canlı efirde bulamız. Utkazı yubarmayın. Belki kızı bular, belki kerekli bular. Mülahazalarınız ben buluşayım. Biz de bana hazır komentere yazın desek, kıska kıska fikirler ortaya taşlanı yaptı. Yok, efir paytımız aldırağdan batafsızlı rak yazın. Nege az gene vaktinizin acıratmasınız gerek? Nega boshqalar sizning fikringizni eshitib, hayotida bir to'g'ri xulosalar qilmasligi kerak? Nega siz men eshitilishga loyiq odamman deb o'ylamaysiz? Nega o'zingizni hurmat qilmaysiz? Masalan-da endi. O'zini hurmat qilgan odam bir narsa, bir mavzuda fikr bildirarkan, batamom bildiradi, ya'ni nima bo'lsa hammasini, qayerdan qayergacha buni oxir-oqibat nima qilishimiz kerak? O'rganishimiz kerak. Shunday munosabatda bo'lishni boshlashimiz kerak. Uzuq yuluq cho'qilangan narsalarni emas, butun narsalarni o'rtaga qo'yishimiz kerak. Jiddiyligimizni ko'rsatishimiz kerak. Mavzular ustida oxirgacha to'xtamasdan o'tirib, kitoblarni varaqlab, xulosalarga kelib, birinchi bu, ikkinchi bu, uchinchi bu, to'rtinchi bu, xulosasi bu. Mana bunday qilaman, bundan bu maqsadni ko'zlayman, buni ustidan bu maqsadni ko'zlayman. Bir mavzuni haqida fikr qilarkan, albatta bu mualliflarni bu mavzudagi fikrlarini o'rganib chiqaman. O'zimni chig'irig'imdan o'tkazaman. Ma'qul bo'lgandan keyin qabul qilaman, ma'qul bo'lmaganini qabul qilmayman. Bir qog'ozga tushiraman, keyin o qog'ozni efirlarga yozib yuboraman oldindan mualliflarga. Elektron manzillar orqali boshqa yo'llar bilan kommentar izohlarda qoldiraman efirdan keyin. Boshqalarga foyda. Bugun yordam haqida gapiryapmiz do'stlar, shuning uchun buni eslatyapman. Bir-birimizga yordam qilish haqida. Bugun yordam qilishimiz nima emas? Qiyin emas. Istak bo'lsa, ozgina vaqtimizni sarflashga rozi bo'lsak, yordam qilamiz albatta, nega qilmaymiz? Xo'p, chumoliga kim o'rgatdi deganingizga bu ilm fan bo'yicha shartsiz debdilar. Refleks. Dinimiz tomonidan fikringiz qanday? Oldindan rahmat. Biz ilon baliqlari haqida bir ko'rsatuv o'qigandik. U yerda ilon baliqlar dengiz okeanlarda yashaydigan ilon baliqlar urug' qo'yish uchun minglab kilometrlarni, 20 ming kilometr masofani bosib o'tib, dengizni ma'lum bir chuqurligiga tushib, uch chuqurlikda tuxum qo'yar ekan. Nega shu baliq shu yerdan nega dengizni shu qismiga kelib tuxum qo'yyapti? Nega bu baliq dengizni shu qismidan nega u ham shu yerga kelib tuxum qo'yyapti? Bo'lmaydi. Tuxum qo'yilganlar 500 metr dengizda chuqurligidan chiqib tepaga, endi dengizda yashash uchun ketganlar boya kichkina ilon baliqchilar. Nega onasi qaysi manzildan kelgan bo'lsa, shu manzilga qarab suzyapti? Nega bu yerdan bu manzilga adashib ketib qolmayapti? Nega bu yoqdan kelgan ilon baliq qo'ygan tuxumdan chiqqan kichkina ilon baliq bu tomonga ketib qolmayapti? Kim o'rgatdi ularga buni? Bu harakatlanishni kim nima qilyapti? Nazorat qilyapti. Qanday amalga oshyapti? Buyuk yaratuvchini borligini Allohni inkor qilganlar
bu savollarga javob berish kerak bo'ladi. Detallarigacha javob berish kerak bo'ladi. Mayda chuyda ikir-chikirgacha. Kechirasiz. Tasodiflarni yo'q deydigan bir ilohiy boshqaruvni yo'q deydiganlar ichida oxirigacha bir boshqaruv borligiga ishonmasa, mashinaga o'tirib mashinasini hayda olmaydi. Nega? Men ular ya'ni nega hayda olmaydi? Chunki shu 4 ta bolt balonni ushlab tura olmasligi mumkinligini, chiqib ketish mumkinligi ehtimoli bor. Nega uchun chiqmaydi? 100 metrdan keyin chiqib ketib qolar. 1 kilometrdan keyin chiqib ketib qolar, avariya bo'lar. O'sha ichida ishonchi e'tiqodim yo'q desa ham, o'sha e'tiqodi bir qadar bo'lsa, zarracha bo'lsa borligi uchun o'sha yo'lga, rulga o'tiradi. O'sha bo'lmasa o'tira olmasdi. Ko'chani kezib o'tayotgan odam Alloh uni qo'riyotganini tilida aytmasa ham, dilida aytmasa ham, ishonmasa ham hattoki ich-ichidan bir qadar bo'lsin his qilgani uchun o'sha ko'chadan chopib o'tadi. Bo'lmasa o'ta olmasdi. O'shaning uchun inkor etayotganlar bu intizomni, yaratilishdagi bu intizomni inkor etayotganlar aslida oxirgacha inkor eta olmaydi. Masala o'zlari bo'lgan holda bu nima to'xtaydi deb o'ylayman. Xo'p. Keyingi savollarga kuch qudrat bersin. Sizga eng muhim bo'lgan 5 ta kitobni ayta olasizmi deyaptilar. Bu kitoblar haqida alohida bir efir qilamiz. Men aytdim, mavzudan chiqmaymiz. Mavzudan chiqmaymiz. U mavzularga men hozir o'qiyapmiz, keyin yana o'qib alohida nima qilamiz. Hozir bo'lmasa o'tlab ketib qolamiz. Oho, kitoblar mavzusiga kirib, keyin yerdan chiqishda o'zi bir mavzu bo'lib qoladi. Tirik qolish uchun tirik organizmlar bir-biriga yordam berishadi debdilar. Zamburug'lar sporalari doim bo'ladi. Yashashga sharoit paydo bo'lsa, yuzaga chiqadi menimcha debdilar. Zamburug'ga ham o'sha daraxt yashab qolish uchun kerak. Tushunarli bular. Buni ular qanday anglaydi? Nega u zamburug' aynan o'sha yerga boradi? Buni u qanday bildi? Tushuntirolyapman. Kitobiy gaplarni shunaqa oddiy qilib tushuntirasiz debdilar. Sodda rahmat, salom. Men tushundim. Keyingi nimaga o'tamiz? E'tiroflar uchun, umuman yaxshi iliq fikrlar uchun albatta hammasini o'qiymiz. Hammasiga javob qilmayotgan bo'lsak, bu bizni nokamtarlikka yo'ymang. Aslida buni tamoman aksi. O'shaning uchun to'g'ri qabul qilasiz degan umiddaman. Xo'p. Men nafas olishni ham bizga hech kim o'rgatmaydi, lekin bilamiz. Allohning marhamati bilan Avazbek To'xtasinov yozayaptilar. Hammasi Allohning irodasi, buyuk ilmi bilan yaratilgan deyaptilar Zilola Bolatova. Assalomu alaykum ahli musulmonlar, ibratli hikoya rivoyatlaringiz uchun rahmat debdilar. Sizga ham rahmat ularni eshitayotganingiz uchun. Xo'p. Aziz do'stlar, menimcha mana shu yerda efirlarimizni nima qilsak bo'ladi. Men do'stlar, va'da beraman, efir tugagandan keyin bu chatda yozilgan fikr mulohazalarni batafsil o'qib chiqib, jiddiylari atrofida keyingi efirlarimizda alohida mavzular qilishga tayyorlanib, bilib, boyagi bo'lar bo'lmas pointer u yoqdan bu yoqdan gapirmasdan aniq bilib, tushunib, o'rganib, bilmaganimizni so'rab bir qadar tayyorlanib, boya aytganimdek, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qilib, keyin qarshingizga chiqish biz uchun foydali, siz uchun ham foydali bo'ladi. O'shaning uchun
Bugün cevabı kap ketgan savol egalarimizdan uzr so'raymiz, do'stlarimizdan uzr so'raymiz. Keyingi efirlarimizda albatta to'xtalib o'tishga imkon qadar to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Xo'p. Endi efirlarni shuni odat qilsak bo'lar ekan, Alhamjon. Bir efirlarni bir hikoya bilan tugatishga odat qilsak bo'lar ekan. Xo'p, yaxshi. O'zini nima syomka qilib qo'ydik, mayli, bu yerda ham aytib beraman. Bir kuni bir latifa sifatida endi. Bir kuni do'stlar tuyani bolasi botalog'i onasidan so'rab qoldi. Ona debdi. Nega bizda oyoqlarimiz buncha katta va xunuk debdi. Buncha qo'pol bo'lmasa bizda oyoqlarimiz. Otni oyog'ini qarang, qanaqa chiroyli. Shu otni oyog'iga o'xshasa bo'lmasmidi bizda oyoqlarimiz? Debdi. Onasi aytibdi, bolam, biz cho'lda yuramizda. Cho'lda qum bo'ladi. Qumni ustida yengil, qo'rqmay, charchamay yurish uchun oyoqlarimiz qumga botmasligi kerak. Uning uchun oyoqlarimiz nima bo'lish kerak? Katta bo'lish kerak. Bolasi aytdi, ha, yaxshi. Mayli, debdi. Endi debdi, ustimizdagi bukur nimaga kerak? Otni ustiga o'xshab tep-tekis chiroyli bo'lsa bo'lmaydimi? Desa, bolam, biz cho'lda yuramiz. Cho'lda uzoq-uzoq yuramiz. Ustimizga yuklar ortiladi, odamlar minadi. Odamlar ham uzoq payt bizdan tushmasdan yurishadi. Ularga ham qulay bo'lish kerak, yuklar shunday turish kerak. Qolaversa, u yerda suv saqlaymiz, yog' saqlaymiz, tushuntiribdi. Shuning uchun bizga u kerak. Shuning uchun u turibdi o'sha yerda bukurimiz. Endi aytdi, mayli, ona, bu ham tushunarli, lekin labimiz nega bunaqa xunuk? Bunaqa bis unaqa labni boshqa ko'rmadim. Otnikiga o'xshagan chiroyli, og'izlarini qarang, otni og'izlari qanaqa chiroyli. Bo'lsa bo'lmaydimi? Desa onasi aytibdi, bolam, biz cho'lda yuramiz, cho'lda nima bor? Tikon bor. U tikonlarni yeyishimiz kerak. Desa o'g'li aytdi, to'g'ri onajon, to'g'ri-ku, lekin biz zooparkda yashaymiz-ku. Hayvonot bog'ida yashaymiz-ku, degan ekan. Bugun kuzatamizki, atrofda kimlarnidir holatini oxirigacha anglab yetmasdan turib, ularga otilayotgan toshlarni ko'ramiz. Odamlarni haddi sig'ib boshqalarini muhokama qilayotganini ko'ramiz. Bilib-bilmay yomonlayotganini ko'ramiz. Ular qolayotgan, ular yashayotgan, ular turgan nima holat qanaqaligini bilmasdan. Tuyadagi bu o'ziga xosliklar cho'lda ishga yaraydi. Siz uni shaharga olib kelib qo'ysangiz, hech bir ishga yaramaydi. Tuyani bolasi aytgandek, qo'poldan qo'pol, xunukdan xunuk bir narsaga aylanadi. Lekin cho'lga borishingiz bilan u narsalar tamoman aksi bo'ladi. Ishga yaraydigan, kerakli bo'lgan, muhim bo'lgan narsalar. O'sha oyoqni kattaligi, o'sha o'rkachlar, o'sha og'izlar, hammasi ishga yaraydi. Lekin biz u tuyani shaharda ekan tanqid qilamiz. Xunuk deymiz. Boshqa. Bu birinchisi. Endi ikkinchisi. Bu ikkinchi hikoya ham hozirgi hikoyamizni to'ldiradi. Biz boshqalarni bilib-bilmay g'ibat qilamiz, bilib-bilmay ayblaymiz bir narsalarda. Shu narsani qanchalik noto'g'riligi haqida bu hikoya va shu hikoyani aytib, keyin efirni ham sekin yakunlasak bo'ladi. Xullas kalom, bu hikoya Sa'dining Gulistonida keladi. Bir kuni burgut xo'rozni yoniga kepti. Xo'roz debdi, men sendaqa noinsofini ko'rmaganman. Xo'roz aytibdi, nimaga men unaqa deyapsan? Shu odamzod seni tuxumdan chiqqaningdan keyin suv beradi, don beradi, yashashingga joy beradi. Har qanday xavflardan, tashqaridan bo'lishi mumkin bo'lgan xavfdan, mushukdan, tulkidan, bo'ridan, boshqa narsalardan qo'riydi.
Hatta birazdan keyin oldinga o'nlab tovuqlarni qo'yib qo'yadi. Lekin shunda ham sen ushlayman desa, nima qilasan? Qochasan. Unga tutqich bermaysan. Bu noinsoflik bo'lmaydi nima? Mana mendan o'rnak olsang bo'lmaydimi? Men bir yirtqichman. U odamzod meni tog'dan ushlab keldi. Menga ozgina go'sht beruvdi. Shu go'shini hurmatidan kaq desa qo'liga qo'naman va hatto goh-gohida ovqib ke desa ovq avom qilaman borib. O'rgansang bo'lmaydimi deganda Xoroz aytgan ekanki, ey burgut do'stim, sen hech qozonda burgutni qovurilganini ko'rganmisan? Degan ekan. Ya'ni qissadan qissa shuki sen bu gaplarni aytayapsan, ama men qozonda menga o'xshagan juda ko'plab xorozlar qovurilganini ko'rganim uchun u odamdan qochaman. Sen qochmaysan chunki ko'rmagansan qozonda burgutni qovurilganini degan ekan. Shunday ekan biz birov haqida fikr bildirar ekan, birovlarni muhokama qilar ekan, o'zimizcha qozilik qilar ekanmiz, ularni ahvolini bir qadar tushunishga, ularga bir qadar fikr bildirishda marhamatli bo'lishga majburmiz aslida inson olarak. Chunki biz ular yashayotgan narsani yashamagan bo'lishimiz mumkin. Ular hayotida duch kelgan narsa bilan biz duch kelmagan bo'lishimiz mumkin. Ularning hayotida yo'lida uchragan toshlar hali bizni yo'limizda uchramagan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bir-birimizga nisbatan fikr bildirishda bir-birimizga marhamatliroq bo'lishimiz kerak. Yaxshilik sog'inuvchilar tarafida bo'lishimiz kerak-da, so'zlarni ishlatarkan, gaplarni ishlatarkan o'sha nima deydi? Yaxshilik tarafida turib, yaxshilik sog'inib o'sha nuqtadan turib qarashga odatlanishimiz kerak. Marhamatli bo'lishimiz kerak. Do'stlar, shuning bilan bugungi efirimizni to'g'rirog'i yakunlaymiz. Aziz boshingiz omon bo'lsin. Yo'llaringiz ravon bo'lsin. Yaratganning doimo panohida bo'ling. Keyingi efirlarimizda yana didorlashguncha assalomu alaykum.